Simrichdan shu Instagramda yoshu birinchi ko'rishuv yopish oldi mangu una qizni bo'ylamadim realni tanishu amayli buni gazini berish kerak endi-ku da mayli injiq bu xarakteri amayli ishondim u meni sevardi u men bilan faqat kulib yoshadim sam direk stoli yo'birchalari bilan sangi til qigandi doim telefoning ochu istoriyada namyok etasan tedbi xachu oxirgi paytda doim ishda hanqichu chunki akkajoning avanski sigirku bir xotirani eslab o'tmishga qaytamiz onasi o'pmagan biz buni bilamiz spok o'rinib qo'yadi salom berib uyalib man ahmo uchratdim go'zali deb tushdi kech niqobini yech jonginam bu spo niqobini yech tushdi kech niqobini yech jonginam muslima niqobini yech tushdi kech niqobini yech jonginam bu spo niqobini yech tushdi kech niqobini yech jonginam muslima niqobini yech qaragin ahvolin og'ayni mendi yo'q birin uyam kutgan ekan sani ayriliq xatting shunchalik pastkashmidin jigaringdan uchurdiyam do'stim deb man bilin mani aybim sani rashk qilganim a bu kim desan makin deb ishonganim sani oldingga peshkom borganim bo'ldi bildim jentarga alishdi qadrim bu kim akajonim bu kim ukajonim atpis qilolmayman ulugi boshqacha mehrim bitta soldi sanga bormi keragim sani qiynab qo'yadi mana bu savollarim voy ey ikki qavat makyajing yana o'rab olgan soxta bu ro'moling faqat ko'z ko'rmadi uyam bo'yalgan priking istidagi rasmiga endi siz baho bering tushdi kech niqobini yech jonginam bu spo niqobini yech tushdi kech niqobini yech jonginam muslima niqobini yech tushdi kech niqobini yech jonginam bu spo niqobini yech tushdi kech niqobini yech jonginam muslima niqobini yech akajonlaring o'rtoqjonlaring yana paydo bo'pti ukajonlaring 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 ukajonim deb sigir qilib sog'laring.